assalomu alaykum aziz obunachilar aziz əz yurtdoshlar va bizni musofochilikdan turib kuzatayotgan do'stlarimiz sizlar bilan har doimgidek doktor sabirov kəncə, bəlməyik, Əzlər, qoşun, Əzlər, ha aytgancha bizga obuna bo'lman bizni kuzatayotgan do'stlarimizga ham alangali salomlar azizlar kanalimga obuna bo'lib qo'yishni tavsiya etaman kanalimdan juda ham foydali video roliklarni ko'rishingiz mumkin lar bugun gaplashib o'tadigan mavzuimiz bugungi kundagi aktuali mavzulardan bittasi bo'lib bu erkaklarda jinsiy holatning kichrayib ketishiga olib keladigan sabablar shu haqida gaplashib o'tamiz albatta buning oldini olishni ham aytib o'taman kanunda bo'lmasa boshladik azizlar sizlarga yana bitta ma'lumot berib o'tmoqchiman meni youtubeda yana bitta kanal ochdim ikkinchi kanalimni bu youtube shorts bilan bog'liq ya'ni doktor c mana mana shu kanal doktor c deb ochdim albatta bu yerda qisqa va lo'nda qiziqarli ma'lumotlar berib o'tamiz albatta u kanalimizga ham obuna bo'lib bizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddamiz azizlar jins olatini kichrayib ketishiga olib keladigan birinchi sabab bu yosh ha yoshingiz kattaygan sari jins holatingiz ham asta sekin kichrayib boradi albatta bu ko'pincha ellik yoshdan keyin a, bilinar bilinmas darajada jinsy holatining kichrayishi kuzatiladi keyingi sababi bu ожирение ya'ni semizlik haddan ziyod semirish ham sizni jinsiy og'zongizni визуальны kichraygandek ko'rsatadi hozir sizlarga oddiy qilib chizib ko'rsatgan ko'rsataman bu normalьный ya'ni odamning tanasi va jinsiy a'zosining ko'rinishi bu esa semiz odamning bu semizlik jinsiy holatni e, yog' bilan ya'ni jinsiy holat atrofini yog' bilan qoplanishiga va uni kichkina bo'lib ko'rinishiga olib keladi shuning uchun siz e, semizlikdan qutulsangiz albatta jinsiy holatingiz o'z holiga qaytib normaga keladi agarda normada bo'lsa azizlar e, hozir shu joyda e, aytib o'tib ketishim kerak jinsiy holat ning normasi o'rtacha 12-18 sm hisoblanadi agarda 10 sm dan kichkina bo'ladigan bo'lsa bu mikropenis deb ataladi mavzuga qaytadigan bo'lsak ya'ni jinsiy holatning kishrayib kesishiga olib keladigan sabablarning keyingi sababi peruni kasalligi bunda jinsiy holatning kiyshayishi kuzatiladi va sizdagi jinsiy holat razmeri ham kishraygandek ko'rinadi bu ham jinsiy olatning qishirishiga sabab bo'ladi peroni kasalligi bu jinsiy olatning qiyshayishi ya'ni fibroz to'qima o'sib kovernos tanachaga zarar yetkazadi va jinsiy holat to'g'ri emas qiyshayadi hozir oddiy qilib ko'rsatib o'taman mana bu jinsiy holat qiyshaygan bu yerda fibroz to'qima albatta bu o'sib kovernos tanani zarar yetkazadi va jinsolatni qiyshayishiga olib keladi buning sababi ko'pincha travma hisoblanadi travma nazazida fibroz to'qima o'sib jinsolatni kishishi yolib keladi albatta bunda suyish ham jins aloqa qilish ham juda ham katta og'riqlar bo'ladi va buning simptomlari juda ham ko'p azizlar peroni kasallik haqida ma'lumot kerak bo'lsa kanalimda bu haqida video chiqarganman albatta bu videoni ko'rishingiz kerak bo'ladi juda ham qiziqarli videorolik. u yerda qanday kelib chiqishi bu kasallikning davosi va profilaktik hamma hammasini aytib o'tganmiz kerak bo'ladigan bo'lsa mana shu videoning tagida ссылка qoldiramiz videoga albatta o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi keyingi sababi bu testosteron garmonining ishlab chiqarishning kamayib ketishi albatta bu testosteron garmoni erkaklik garmoni hisoblanadi bu ko'p funksiyalarni bajaradi eng asosiylardan bittasi bu sizdagi spermatozoidlar ishlab chiqarishda katta rol o'ynaydi keyingisi bu erreksiya jinsi aloqiga qiziqish va hokazo funksiyasi juda ham ko'p testassurun haqida ma'lumot kerak bo'lsa kanalimizda videorolik bor albatta o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi endi tetessurun kamayib ketsa bu jinsiy holatning o'sishini ham kamaytirib qo'yadi shu nazasida sizdagi jinsiy holatning kichrayib qolishi kuzatilishi mumkin oldini olish uchun videorolik tayyorlaganmiz albatta bu videorolikni ko'rishingizni tavsiya etaman ya'ni testassuronni uy sharoitida oshirish qanday qilib oshirish mumkin buni hammasini batafsil qilib tushuntirib o'tganmiz bu videoni ham mana shu videoning tagida сsilkasini qoldirib o'tamiz yoki bizni kanalimizga kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi keyingi sabab bu ateroskleroz kasalligi azizlar jinsiy holatning ya'ni ereksiya holatiga kelishi uchun albatta qon kerak bo'ladi jinsiy holatga ke, qon kelib to'ladi va sizda ereksiya jinsiy olatning turishi kuzatiladi agarda shu jinsiy olatga ke, qon kelmasa yaxshi kelmasa ereksiya ham yaxshi bo'lmaydi bunga e, savollardan bittasi bu ateroskleroz kasalligi agarda ateroskleroz kasalligi bo'ladigan bo'lsa konning yaxshi kelmasligi natijasida sizda jins holatning ereksiyan yaxshi bo'lmasligi va kichkina ko'rinishi kuzatiladi hozir oddiy qilib tushuntirib o'taman mana bu qon e, tomir tasavvur qiling buni ichida tromb e, tromb demaymiz endi blyashka deymiz bu qon o'tishini kamaytiradi ya'ni qiyinlashtiradi shun najasida ham sizda ereksiyani yaxshi bo'lmasligi va jinsiy olatning kichik bo'lishi kuzatiladi azizlar albatta bu kasallikni oldini olish uchun sog'lom turmush tariyga riya qilishingiz kerak bo'ladi va yog' mahsulotlarini ya'ni hayvonlarning yog' mahsulotlarini kam iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi azizlar keyingi sababiga keladigan bo'lsak bu gipertoniya kasalligi aytib o'tganimizdek ateroskerozda ham qon yaxshi kelmasligi natijasida jins kichrayib ko'rinadi bu gipertaniya kasalligida qon tanamizning yuqori qismida aylanadi ya'ni pasti qismiga kam kiradi sababi bu yerda organizmimizga hayotimizni saqlab qolish uchun kerakli organlarimiz joylashgan ya'ni o'pkamiz yuragimiz buyragimiz miyamiz shularga qon yaxshi borib turadi pastki ya'ni tananing pasti qismiga qon kam boradi va shu natijasida jins holatning katta kattayishi ya'ni ereksiya bo'lishi va uni o'sishi e, kamayib e, sizdagi kichik ko'rinadi azizlar keyingi sababimiz bu лекарственный вещество ya'ni dori darmonlarni qabul qilish antidepressantlar trankvilizatorlar bular ereksiyani kamaytiradi shuningdek anabolik steroidlar ham sizning jinsiy holatingizni kichrayishiga olib kelishi mumkin bular steroid garmon hisoblanib testosteron ishlab chiqarishini buzadi va testosteron kam ishlab chiqqandan keyin aytib o'tganimdek jins holatining razmeriga ta'sir qilishi mumkin azizlar keyingi sababi zararli odatlar ha zararli odatlar ham sizning jinsiy ozoningizni kichrayishiga olib kelishi mumkin hammasi chambarchas bir biri bilan bog'liq chekish albatta bu chekish ko'pincha sizdagi tatroskeroz kasalligiga olib kelishi mumkin va ichish bular ham sizdagi gipertaniyaga olib kelishi mumkin yoki boshqa bir kasallikka olib kelib sizdagi jinsiy ozon kattaligini kichrayishiga olib kelishi mumkin azizlar o'zingizn sog'ligingizga e'tiborli bo'lmasangiz hech kim sizni sog'ligingizga e'tiborli bo'lmaydi azizlar keyingi aytib o'tadigan narsam bu profilaktika ya'ni shu jinsiy holatning kichrayib qolishini oldini olish uchun nima qilish kerak albatta birinchi navbatda регулярный jinsiy aloqa bilan shug'ullaning siz регулярный jinsi aloqa bilan shug'ullansangiz гормональный баланс normada turadi shunnada jinsiy holatning kichrayishiga olib kelmasligi mumkin keyingisi yetarlicha suv iching ya'ni kamida bir kilogramga o'ttiz besh millilitr suv iching ya'ni sizni tana vazingiz bir kilogrammiga o'ttiz besh millilitr suv ichingiz kerak bo'ladi bu o'rtacha aytib o'tyapman endi bu ko'pincha har kimda individualniy bo'ladi organizmning tortishiga bog'liq keyingisi anabolik steroidlardan xalos bo'ling ya'ni ularni iste'mol e, qilmang albatta bular ham gormonal buzilish olib keladi keyingi qiladigan ishingiz bu albatta azizlar semizlikdan qutuling ortiqcha vazndan qutuling aytib o'tganimdek bu vизуально sizni aldaydi чтобы jinsiy e, o'zongizni kichgina ko'rsatadi keyingisi yetarlicha uxlang albatta siz yetarlicha uxlagandan keyin sizdagi gormonal balans normaga keladi shundan keyin sizda organizmda hech qanday patologiya va kasalliklar kuzatilmaydi keyingi qiladigan ishimiz bu zararli odatlardan qutulish ichish chekish hammasini tashlang azizlar keyingi qiladigan ishingiz bu kichik tos a'zolari surunkali kasalliklarni vaqtida davolang albatta bular ham tos ya'ni kichik tos a'zolarida qon aylanishini yaxshilamaydi ya'ni buzilgandan keyin u yerda har qanday kasalliklarga olib kelishi mumkin va shuni asazida sizdagi jinsiy holatning kichayishiga ham olib kelishi mumkin keyingi ikkita qiladigan ishingiz bu birinchisi sport bilan shug'ullanish va kigl mashqi kigl mashqi juda ham foydali mashq hisoblanadi bunda kigl mashqida jinsiy a'zo organlarining qon aylanishini juda ham yaxshilaydi shuni izda u yerda qon yaxshi aylanib tursa hammasi normada bo'ladi kigl mashi qanday deyishingiz mumkin albatta bu juda ham популярniy mashq hisoblanadi youtubega kirib a, kegel mashka deb yozsangiz chiqarib beradi shunga qarab ko'rishingiz mumkin bo'ladi azizlar bugungi mavzumiz bol foydali bo'ldi degan umiddamiz albatta bizni qo'llab quvvatlab kanalimizga obuna bo'lib mana shu videoga lake bosib qo'yair degan umiddamiz sizlar bilan doktor sobirov bo'ldi xayr salomat bo'ling